Barchaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Turkiyaga kelmoqchi bo'lgan qizlar, bu videom aynan siz haqingizda. Kanalimga obuna bo'lib, albatta videoni oxirigacha ko'ring. Turkiyaga birinchi kelganimda menga uni Turkiyaning yoqqan tarafi uni dengizi bo'lgan, juda ham chiroyli, havosi toza, dengizlari chiroyli, odamlari yaxshi, samimiy. Faqatgina kelishingizdan oldin til o'rganib, yoningizda pul bilan kelishingiz kerak ekan. Chunki sizga to ish chiqquncha anchagina vaqt o'tadi ekan. Men o'zimga 15 kun, 20 kunlar vaqt o'tgan ish topgunimcha. Shuning uchun ozgina qiynalasiz, til bilishga qiynalasiz, lekin keyin o'rganib ketasiz. O'rganguningizcha sizni juda ham qiynaydi. Boshida albatta hamma joyda ham qiyin bo'ladi. Bo'lgan kabi Turkiyada qiyin bo'ldi. Siz Turkiyada yashayapsizmi yoki Turkiyaga kelmoqchimisiz? Albatta buni izohlarda qoldirib keting. Yana bitta muammosi hujjatlari bo'ladi. Men hujjat qilmadim. Hujjatlar uchun juda ham ko'p nimalari bor ekan. Shuning uchun aytdimki, yana bitta shirkatdan borib so'ragan edim. U $1000 dedi. Keyin aytdimki, yo'q, hujjat qilmay qo'ya qolay dedim. Hujjat qilmasdan, uydan chiqmasdan Turkiyaga keldimda, kelgan vaqtim til bilmaganim uchun arzon kam pulga 3 etajli uyga tozalikka ishga kirdim. Turkiyaga kelib yoshi kattaroq bo'lganlar ishlaganda eng yaxshisi kampir ekan. Faqatgina kampiringiz yotadigan kasal kampir emas, salgina meni misol uchun kampirim xotirasini yo'qotgan. O'shanaqa kampirlar bu yerda juda ham ko'p. Nima uchun bilmadim. O'shanaqa kampirga ishga kirganingiz ma'qulroq. Mendan sizga maslahat, qiynalmaysiz. Ko'p joningizni qiynamaydi. 3 etajli yoki 2 etajlimi farqi yo'q. Uyga tozalikka ishga kirsangiz, ertalabdan kechgacha tinim bilmaysiz. O'zimizda ham ko'p mehmonlar keladi odamning uyiga. Bu yerda ham shunaqa mehmon do'st xalq ekan. Uylariga ko'p mehmon keladi. Oqshom soat 12-1 ga qolib ketasiz. Ertalab soat keyin ular turib ishga ketadi. Ishga ketishidan oldin ularga zavtrak tayyorlashingiz kerak. Bularda endi zavtragi ham ozgina ko'p vaqt oladi. Shuning uchun eng ma'quli, eng yaxshisi shu kampir qarashga ishga kirgan yaxshiroq ekan. Ya'ni ham meni fikrim, ya'ni ham hammaning fikri har xil. Agar siz ham Turkiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, mendan bitta kichkina maslahat, kampir qarashga ishga kirganingiz yaxshiroq. Hozir men Turkiyaga kelganimga 2 yil bo'ldi. Ya'ni 2-3 oydan keyin 2 yil bo'ladi. Hali to'liq 2 yil bo'lmadi. Bu yerga kelishimga sabab o'zi aslida O'zbekistonda kamgina qarzlarim bor edi. 2 yil davomida Allohga shukr qarzlarimdan qutuldim. Menga birinchi kelgan paytlarim juda ham qiziq bo'lgan. Kelishdi o'zim misol uchun qiziq bo'lgan. Qizlar aytganda, o'zimda dugonam aytgan, tavsiya qilgan dengizlarni ko'rgim kelib, qanaqadir mevalarni ko'rgim kelgan edi. Taomlarni yeyishga juda ham qiynalganman, lekin hozir endi o'rganib ketdim-ku. Birinchi kelgan vaqtlarim juda qiynalganman. Keyin shu men kirgan ishxonada doktorlar oilasiga ishga kirgan edim. Nima desam, uni xotinni 85-yil qiz, o'ziga shunaqa ham qaragan, doktor, chiroyli kiyinib yuradi, qomatiga juda ham e'tibor qiladi, sport zallarga boradi. Uni ko'rib men hayratlanib qolganman. Bu yerda juda ham ko'p ayol kishi o'ziga qaraydi. Erkaklar ham hattoki bizni O'zbekistonimizdagilardek semiz emas. O'ziga qaraydi, qomatiga e'tibor qiladi, kuchli ovqatlar yemaydi, iloji boricha har doim dietada, parhezda yuradi. Shuning uchun bu yerda qizlarini qomati, o'ziga qarashlari menga juda ham yoqdi. U Turkiyani menga yoqqan taraflari. Keyin yana bitta narsa, nima desam, kelgan paytingiz til bilmaganingiz uchun ishga joylashishingiz qiyin bo'ladi. Ishga joylashsangiz ham ishga olgan odam sizni misol uchun arzon pulga oladi. Til bilmaganingiz uchun. Til bilmaydi, bitta narsani tushuntira olmaysiz, tushuntirib bera olmaysiz. Misol uchun menga mana shu narsa kerak yoki mana shunday uyda yoki biror nima tugasa aytishingiz kerak, ayta olmaysiz. Shuning uchun sizni arzon pulga ishga oladida, keyin u yerda til o'rganguningizcha yurishingiz kerak. Iloji boricha harakat qilingki til o'rganishga. Ko'proq televizor ko'rishga, ko'proq birovlar bilan muloqot qilishga harakat qilsangiz, tezroq til o'rganasiz. Meni o'zim 2 oyda bemalol muloqot qiladigan darajada tilni o'rgandim. Tilni o'rganganingizdan keyin o'sha joydan ishdan chiqib, biz endi hamma ham biror nimaga pul ushlash uchun kelgandan keyin iloji boricha yaxshiroq, pulliroq joyga ishga kirish kerak. Keyin men u yerdan arzon ishdan chiqdimda 2 oy ishlab, 2 oydan keyin qimmat ishga kiraman deganimda hamma tanishlarim, meni taniganlar, yo'q kirmagin,
ish yo'q yoki ishlarni hammasi shu narx degan gaplarni gapirdi. Qanaqa joyga tushasan, yomon odamlar ko'p, unday bunday deb qo'rqitadi. Men iloji boricha qo'rqmang, Allohga tavakkal. Chiqingda pulliroq joyga ishga kiring. Men ana shunday qilib pulliroq joyga ishga kirib, Allohga shukr, hozirgi ishlayotgan joyimda 1 yildan beri chiqmay ishlayapman. Yaxshi joy. Ana shunaqa bo'lgan. Birinchi kelgan paytlarim ish topishim oson bo'lmadi. Keyin hozir ishga kirgandan keyin kampir qaraysiz. Kampir qaragandan keyin biron joyda oldin har doim men bir joyda ishlaganman. Ishlamagan kunim bo'lmagan. Shuning uchun ertalab ishga ketib, kechki payt ishdan qaytganman. Odamlar bilan muloqot qilganman, doim ko'chada yurganman. Nima desam, odam birov bilan hangama qilsa yoziladi. Endi bu yoqqa ishga kelganimdan keyin kampir qaraysiz. Men o'zim kampir qaradim, faqatgina hech joyga chiqmadim endi. Keyin qarasam dam olmasdan ishladim 1 yil. Qarasam umuman uyda o'tirib siqilib qolyapman. 2 oymi, 3 oy o'tgandan keyin kampirga qaraganimdan keyin ertalab tong sahur to'xta Yulduz, uyda o'tirib zerikib qolyapsan. Boshida siqildim. Qaytib ketaman ham dedim, biletam oldim, yana qaytarib berdim. Yo'q, endi keldingmi, ishla, harakatni qil dedim-da. Keyin ishladim. Keyin tong sahar yurishga chiqdim. Bu yerda tong sahar ayollar, erkaklar sport bilan shug'ullanadi, yurishga chiqdim. Ular bilan yurdim, hangoma qildim, ko'rishib turamiz hozir. O'zimni o'zim ana shunaqa chalg'itishga harakat qildim. Kampirimni ko'chalarga olib chiqaman, hozir aylantiraman. Kamroq zerikishga harakat qilaman, chunki ertalabdan kechgacha o'zingizni avuntiradigan narsa topishingiz kerak. Undan keyin to'qishni o'rgandim. Nimadan internetdan arab tilini, arabcha yozishlarni o'rgandim. To'liq bilmayman, lekin ozgina harakat qilib, oldin umuman ham bilmasdim, hozir ozgina o'rgandim. Shunaqa narsalar bilan o'zimni o'zim chalg'ityapman. Agar chalg'itmasangiz juda ham zerikib qolasiz, siqilib qolasiz. Internetga bo'lmagan narsani kirib ko'raverishga ham odam zerikadi. Xullas kalom shetib shunaqa gaplar azizlarim. Juda ham ko'p joylarda shunaqa qilib til so'raydi. Endi pul haqida gaplashadigan bo'lsak, Turkiyada yashash, nima desam ekan, yashaydigan odamga agar siz misol uchun qatnab ishlaydigan ishga kirsangiz juda ham qiyin. Birinchidan kvartiralar qimmat, ikkinchidan yeyib ichadigan narsalar ham qimmat. Agar mabodo kampir qarashga, uy tozalash ishlariga kirsangiz, misol o'zimdan tikuvchiman, kelib misol uchun tikuvchilik sexlariga ham ish chiqdi, gaplashib kirsam bo'ladi. Keyin hisob-kitob qildimda, qarasam kvartiraga ketib to'lashim kerak, yeb ichishga ishlatishim kerak, dokument deganlardek. Keyin undan keyin yo'q, qo'y Yulduz, bironta kampir qaraganing ma'qulroq deb kampir ishiga kirganman. Agar siz ham shunaqa nima bo'lsa, kampir ishiga kirganingiz ma'qulroq. Kiymoqchi bo'lsangiz, ko'proq ko'chadagi mana misol uchun oshxona ishlari, tikuvchilik ishlariga kirsangiz, xarajatingiz ko'payib ketadi. O'zbekistonga pul yuborishingiz kamroq bo'lib qoladi. Shu tarafdan ozgina yutqizasiz. Lekin yaxshi tomonlari, odamlarni ko'proq ko'rasiz, ko'proq birovnikiga mehmonga borasiz. Juda ham mehmondo'st, odamlari yaxshi. Biznikiga o'xshab mehmonlariga ovqat tayyorlab nima qilmasa ham, bu yerda misol uchun bitta choy bilan ham mehmon qilib yuboradi. Bitta choy yonida shirinlik yoki bitta kofe bilan ham mehmon qilib yuboradi. Bizga o'xshab albatta mehmonga ovqat pishirish shart emas. Ko'pchiligi pishirmaydi. Choy yoki kofe tayyorlab ichadi, hangoma qiladi, ketadi, tamom, ana shunday. Shunaqa qilib, shunaqa gaplar. Iqlimi juda ham yaxshi. Yoz faslida ayniqsa dengizlariga cho'milsangiz juda ham foydali. Dengiz suvlari juda ham sho'r, lekin juda ham maza qilib cho'miladigan joylar. Sayohat qilib ketasiz, ham sayohat qilasiz, ham ishlaysiz, ham pul topasiz. Ana shunday. Bir haftaga bir kundan beradi 24 soat kampir qaraganingizda. O'sha 24 soatda xohlasangiz dengizga keting, xohlasangiz aylanib keling, xohlasangiz uyda yotib faqatgina uxlang. Agar mabodo yo'q, dam olishga chiqmayman desangiz, dam olishga chiqmagan kuningizga ham pul beradi. Odamlar juda ham yaxshi, mehribon. Men yomon odamni ko'rmadim. Minus tomonlari ham albatta bor. Nima desam ekan,
kelgan paytim ish izlab topolmaganimdan keyin menga qaytib ket deganlar ham bo'lgan. Ana shu shirkatda ishlaydiganlar, shirkat bo'lar ekan, borib ish so'raganingizda ish topib bera olmasa qaytib ket O'zbekistonga, ish topilmayapti, hozir ish yo'q, vaqtingni o'tkazmagin, puling ketmasin har kun mehmonxonaga turib deydi. Shuning uchun tanishlarni uyiga kelganingiz yaxshi. U uyni pulini turganingiz uchun keyinroq bersangiz ham bo'laveradi. Ba'zi joylarda shunaqa ayollar bor. O'zim misol uchun necha kunlab mehmonxonada turib, keyin oxir bir o'zbek ayolni uyida turganman, baraka topsin, Ilohim umridan baraka topsin. O'sha ayolni uyida ancha kun turib, undan keyin ishga joylashib ketib, qo'limga pul tushgandan keyin olib berganman-da pulini. Ana shunaqa holatlar ham bo'lgan, qiyinchilik taraflari ham bor. Til bilmasangiz hayot juda ham murakkab. 2 yil ichida juda ko'p narsalarni o'rgandim. Mustaqil bo'lishdi, sabr qilishdi, keyin yozuvlarini tushunmasam kitoblar o'qidim, o'zimni o'zim ovutish uchun. Keyin bu yerda masjidlarga borish mumkin ekan, masjidlarga bordim. Hozirgi kunda har juma masjidga borib namoz o'qishga harakat qilaman, qo'limdan kelgancha. Har doim emas, lekin harakat qilaman har doim. Keyin bormagan paytlarim ham bo'lyapti. Har qanday sharoitda ham nima desam ekan, o'zbek ayollarimiz har qanday sharoitga moslashib ketadi. Agar siz ham Turkiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, avvalo til o'rganishga albatta harakat qiling. Va albatta yoningizda pul olib keling. Pul olib kelmasangiz bo'lmaydi. Umuman pul olib kelmasangiz kun ko'rish juda ham ko'p, qiyin. O'zga yurt, o'zga davlat yoningizda baribir pul yurgani ma'qulroq, yaxshiroqda. Keyin mana bunaqa narsa borda, nima desam ekan, ba'zilar internetdan aytadiki, ish topdim, mana bu yerda ish bor, unday kelmasingdan oldin menga mana shuncha to'la yoki kelganingdan keyin ishingni 50% pulini men olaman deydi. Mayli pul olsa ham mayli, kelganingizdan keyin ish topib bera olmaydiganlar ham bor. Shulardan ehtiyot bo'lingda. 2-3 ta tanishingiz bo'lsa, iloji boricha shu tanishlar orqali keling. Ko'p shirkatga, internetga ishonib qolganingiz ham bo'lmaydi. Bu 2 yil ichida ko'rgani, men ana shunaqa, nima desam, ko'plar shunaqa keldi, ish topib bera olmadi yoki qiyin ish topdi, keyin chiqaman degandan keyin qayerga borasan, chiqmaysan, ilojing yo'q, ishlaysan deydi. Agar 2-3 ta tanish topsangiz, bunisi bo'lmasa, bunisida ish chiqadi, o'tasiz ketasiz. Chunki til bilmaganingizdan keyin bu yerda til bilgan odamlar sizga boshqa shirkatlar bilan gaplashib ish topib beraveradi. Ana shu tomoni yaxshi. Ko'p narsani nima desam, shu yerlarda yurib o'rgandim u narsalarni. Hozir ham bilmayman. Hozir ham misol uchun o'rganishda davom etyapman. Bironta keladi yoki internetda tanishib qolamiz o'zbeklarda, meni boshimdan mana shunday voqea o'tdi, deydi. Chet davlatda yursangiz ko'raver ekansiz, kim yaxshi, kim yomon, hatto akangiz, ukangiz, opangiz, singlingiz bo'ladiki, ular ataylab qilmaydi. Ataylab qiladiganlari bo'ladi, qilmaydiganlari bo'ladi. Nima desam, sizni chaqirgandan keyin sizga ish topib berishga qiynalib qoladi. Yoki o'zini boshliqlari javob bermay qoladi, har xil sharoitlar bo'lib qoladi. Shuning uchun 2-3 ta tanish bo'lsa, bunisi bo'lmasa, bunisi bilan gaplashasizda, bemalol nima qilib kelaverasiz. Boshqa imkoniyatlar ham bo'ladi-da sizda. Endi shunaqa gaplar, Turkiyada bilganlarim haqi hozir xayolimdagi, esimdagilar mana shular, azizlarim. Siz izohlarda yozib qoldiring, Turkiyadamisiz yoki Turkiyaga kelmoqchimisiz? Oxirigacha videoni ko'rgan bo'lsangiz, sizga kattakon rahmat. Albatta like bosib keting. Keyingi videolarni ham ko'rishda davom eting. Mabodo Turkiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, agar albatta nomeringizni tashlab qo'ysangiz, men o'zim qo'limdan kelgancha yordam beraman. Nima desam, yordam berib, qanday yordam beraman? Shirkatlarda nomerini, o'zbeklarda nomerini berishga harakat qilaman. Kelib qiynalib qolmaysiz. Nima desam, tanish bilishlar, endi oldingiga qaraganda hozir tanish bilishlarim bor. Nomerni har ehtimolga qarshi olib qo'yganingiz yaxshiroq. Bitta odamga ishonib kelmang-u. 2-3 ta nomer olib qo'yganingiz yaxshiroq. Meni o'zimda hozir misol uchun 4-5 ta shirkatlarning nomeri bor. Xohlasangiz o'sha 4-5 ta shirkatlar nomerini berib qo'yaman. Bemalol kelib ishlab ketishingiz mumkin. Turkiyada ishlab yurganlar hammasiga, Turkiyadan boshqa davlatda ishlab yurganlar
Hamma musofirlarga, ishlariga omad, nimani orzu niyat qilib kelgan bo'lsalaringiz, hammalaringizni Allohim niyatlaringizga yetkazsin iloyim. Yaxshi kunlarda gaplashishlik nasib qilsin. Agar siz ham chet davlatlarda yurib, menga o'xshab misol uchun zerikib qolayotgan bo'lsangiz, albatta internetda kanal ochib, ana shunaqa qilib o'zingizni qo'lingizdan kelgancha maslahatlar bering. Men o'zim kimda qanaqa savollari bo'lsa bemalol yozib qoldiring. Javob berishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bilganlarimda albatta javob beraman. Yordam kerak bo'lsa albatta yordam beraman. Qo'limdan kelsa, qo'limdan kelgancha. Shunaqa gaplar azizlarim, Turkiyaga kelib o'tirib, kampir qarab, internetga kirishdi, montaj qilishlardi, bekorchilikdan internet ko'rib, qanday qilib misol uchun nima qilaman, videoga olaman, qo'yaman. Bitta kanalim bor edi, yaxshigina, ko'pgina video qo'ygan paytim o'zim internetda tushunmaganim uchun o'zim uni yo'q qildim. Endi yana bitta boshqa yangi kanal ochdim. Endi bu yerga o'zim bilganlarim haqida qo'limdan kelgancha videolar qo'yib ketaman. Albatta obuna bo'lib qo'ying, like bosib qo'ying. Sizga foydali bo'lgan bo'lsa juda ham xursandman. Sog' salomat bo'lasiz. Keyingi videolarimda ko'rishguncha hammalaringiz Allohimga omonatsiz. Chet davlatda yurganlar hammalaringizni Allohim o'zini panohida asrasin. Eson-omongina yorug' yuzlar bilan yurtimizga qaytishlik nasib qilsin.